Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hali uxlamadingizmi? Keling fast-foodga. O'tirib mazza qilib choy ichamiz. Oilani olib, yangani olib deganda tag'a o'tirasizmi qirib menga qarab. Keling fast-foodda mana shu daraxtni ushlab, mazza qilib mana shu yerda o'tirib chaq-chaq qilamiz. Bittadan xodda yeymiz tag'a. Keling bu yoqqa. Agar zeriksangiz, mana shuncha ichimlik turibdi tag'a. Kelavering oila bilan. Mazza qilib o'tirib, billa o'tirib ikkalamiz ham bo'lamiz. Oilani adini qo'yib qo'yamiz. Bizlar go'ringda hamisha ijodda. Ana shu yerda ko'ryapsiz. Oilaviy o'tirib sharoitlarimiz bor albatta. Agar usta bobo sizni xizmatingizda, keling bo'ldi. Abi uxlamaysiz. Bizda ish vaqti soat 12 gacha. Ana shunday gaplar tag'a. Mana bu gulchalarning oldida o'tirib, ikkalamiz choyda ichamiz. Bekar. Baribir uxlamayapsiz-ku. Soat 12 gacha bizlar ham uxlamaysiz, bizlar ham uxlamaymiz, siz ham uxlamayapsiz. Qara telefon chiqarish bilan nima bor? Undan keyin managa kelib, xoddakchani yeb, sho'rmachani yeb, gurunglashganga nima etsin? Zeriksangiz kelavering. Ish vaqti soat 12 gacha.